Joriy yilning 22-sentyabr soat 06:40larda Sirdaryo tumani Do'stlik mahallasi hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega M34 avtomobil yo'lining 78-kilometrida Nexia rusumli avtomashina haydovchisi rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng tomonida to'xtab turgan Cobalt rusumli avtomashinani orqa tomoniga urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Nexia rusumli avtomashina yo'lovchisi turli jarohatlar olib, Sirdaryo tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Haydovchilarimizdan yo'llarda hushyor va sergak holda harakatlanishlarini hamda yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.